Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat! Mazza qiling. Mazza qiling. Kishi odamlarga hasad qilishni to'xtatgandan boshlab yuksalishni boshlaydi. Ah. Zo'r, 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 zo'r. Muhabbat bu o'zganing ahvoli haqida xuddi o'zingniki kabi qayg'urishdir. Necha albom gapirgan. Zo'r. Eng og'ir tobut eng kichik tobutdir. Bitta odam shunaqa niyat qilar ekanda, shu Xudo menga har kuni ikkita non bersa-da, ishlamasam derkan. Niyat amalga oshibdi. Qamalibdi. Qamoqda har kuni ikkita non berar ekan, bittasi nonushtaga, bittasi kechki ovqatga. Gapirayotganda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ishlamay o'tiribdi endi. Ishlamayapti. Zato. Kimni gapiga maza qildingiz? Yozib belgilab qoldiring. Malika, Akmal Mirzo, Asadulla, Baxtiyor.